JAC X200 sotilish bo'yicha ham chempion bo'lib turibdi. Размер lari ham zo'r bu mashinani, sharoiti zo'r, полный gaz qo'yilib, стак dan yig'ilib berildi. Hammasi original, hammasi гарантийный. Qanaqadir muammo bo'ladigan bo'lsa, запчасть ga 6 oy garantiyasi bor. Firma tomonidan hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Полностью hujjatlarni tayyorlab qilib berganmiz. Hop, тент tortib berganmiz. Orqasida дуга si bor. Darvozali. Yonboshiga ikkita 80 talik balon ilganmiz. Bu yoqda bitta лобовой imiz bor. Лобовой ham standart ko'rinishda bo'lgan. Yashik, дуга, gaz, metan hamma narsasi bo'lgan akalar. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Bu yoqda yana bitta лобовой imiz bor. Bo'yi pastgina bo'ldi, kichkinagina. Zavodni ichiga kirmas ekanda, shunaqa ekan standarti. Kimga kerak bo'lsa, murojaat qilinglar akalar.